Nabatagi soni. Demak, bugungi ko'rsatuvimizni mehmonlari xalqimiz orasida juda ham mashhur estradamizning yorqin yulduzlari Ummon guruhi bo'ladi. Avvalambor ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Rahmat, assalomu alaykum. Kayfiyatingizlar qanday? Zo'r. Demak, bugun yaxshi kayfiyatda suhbatimizni teletomoshabinlarimiz uchun taqdim etamiz. Albatta. Dastavval bilamiz, Vodiy bo'yla mana konsert dasturini birma-bir taqdim etyapsizlar. Adashmasam, konsertni nomi Sen meniki. Sen meniki emassan deb nomlanar edi. Lekin hozir mana Farg'ona shahrida konsert nomi o'zgargan. Bunga sabab nima bo'ldi? Farg'onani shu qadar sog'inganingizning asosiy sababi. Bu birinchi sabab. Yap ochig'ini aytadigan bo'lsa, Farg'ona shahrida 4 yil mobaynida konsert qo'yishga juda ham harakat qildim, lekin ayrim sabablarga ko'ra buni uddasidan chiqa olmadim va mana bugungi kunga kelib shu kun nasib qilgan ekan. Shuning uchun konsert dasturimizni sog'inganim mana deb nomladi. Bejizga emas, haqiqatda Farg'ona viloyatini, farg'onalik muxlislarimizni, farg'onalik yurtdoshlarimizni sog'inganmiz. Tushunarli. Bugun albatta suhbat davomida farg'onalik muxlislaringizga ishonamizki, siz haqingizda to'liq ma'lumotlarni taqdim etamiz. Mana ijodiylarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, qo'shiqlaringizni 90% ko'proq ayriliq haqida kuylangan, mayus yo'nalishda kuylangan. Bunga nima sabab? Yo'q, sizlar ham kimdandir ayrilganmisizlar? Yo'q. Endi bu savolga to'xtaladigan bo'lsak, bu savol ko'p tushadi. Lekin bu savolga har doim bir xil javob beramiz. Hozir ham shu javobni beramiz. 90% deya olmaymiz. Negaki, endi ko'p ommalashgan qo'shiqlarimizni insonlarning qalbidan o'rin egallagan qo'shiqlarimizni ko'pi mayus qo'shiqlar, shuning uchun shunaqa deb o'ylashadi. Lekin sho'x qo'shiqlarimizni ko'tarinki kayfiyatdagi qo'shiqlar faqat ayriliq emas, do'st to'g'risida, vatan to'g'risida, ona to'g'risida ham qo'shiqlarimiz bor, yo'q emas. Va o'ylaymizki, bundan keyin ham albatta Xudo xohlasa kelajakda ijodimiz davomida bo'ladi. Bu haqida Zohid, siz qanaqa bir fikrdasiz? Qanaqa tushuntirsam bo'ladi. Menga mayus qo'shuvlar yozish osonroq. Sho'x qo'shuvlarga qaraganda. O'shaning uchun ham ko'proq aksariyat holatda mayus qo'shuvlar yozaman. Menga yoqadi shunaqa ishlash. Shunaqa. Yo'nalish yoqadi sizga? Albatta. Shohruh. Asosan bizda Zohid endi ashulalarni qiladi. Shu men o'ylashim bo'yicha shu temaga, shu mavzuga menimcha buni ilhomi ko'proq keladi deb o'ylayman. O'sha sababdan ham shu yo'nalishda qo'shiqlar ko'p. Yo'nalishimiz ham o'zi shunaqa. Mana shu savolga yana bir yaqin savol. Haqiqatan mana Zohid she'rni o'zi yozadi, to'g'rimi? Maslahatlashib, xalqqa yaxshi qo'shiqlar taqdim etasizlar. Yaqinda bir ma'lumotni eshitib qoldik. Zohidning onalari she'r yozishga yordam berar ekan. Keling, mana shunga ham oydinlik kiritib ketamiz. To'g'risini aytsam, unaqa yordam beradilar deya olmayman, lekin bir xil joylar kelganda, masalan, Mamutning mamlaqa emas, mamlaqa sen chiroyliroq bo'ladi. Mana yaqinda Jasur ham aytdi, onam aytdilar, mana shu gapini bunaqa emas, mamlaqa qilgin to'g'riroq eshitiladi va chiroyliroq eshitiladi. Shunaqa onalarimizga albatta maslahatligiga nima deydi, quloq solib, o'shanga nima deymiz. Ummon guruhini muvaffaqiyatini siri nimada? Chunki hamma qo'shiqlar mana xalqimizga taqdim etishlar avvalambor hit darajasiga chiqadi. Radio to'lqinlar orqali mana ko'plab muxlislar so'rashadi. Avvalambor hammasi Xudodan. Undan keyin bu albatta yurtimizni bizga yaratib bergan erkinligidan, sharoitdan, yoshligi bo'lgan e'tibordan va eng birinchi navbatda bu omad. Omad nima deydi? Mehnat, omad. Hammasi chambarchas bog'liq. Umuman olganda nimaiki mana shu bugungi kungacha boshimizdan nimaiki o'tgan bo'lsa, nimagaki erishgan bo'lsa, bu albatta yaratgandan, omaddan, mehnatimizdan albatta bizni qo'llab-quvvatlagan barcha yurtdoshlarimizni nima deydi? G'alabasi deymizmi? Yoki erishgan yutug'ligi deymizmi? Bu hammamizni yutug'imiz. Mana bir necha yillardan buyon, olganda ancha yillardan buyon ijod qilasizlar. Har bir kuningizlarda birgasizlar. Mana shu kunlar sizlarni qay darajada bir-biringizga yaqinlashtirdi? Endi ba'zi o'zi holatlar bo'lib turadi. Ijoddan tashqari ham bolalikdan birga katta bo'lganmiz. O'shaning uchun bir-birimizni, tilimizni tez tushunamiz. Bir-birimizdan xafa bo'lmaymiz. Nimaiki kamchiligimiz bo'lsa, nimaniki xato qilgan bo'lsa, bir-birimizni yuzimizga
açık aydın etmemiz bu birbirimizden, kemçiliğimizden tulduruştu, yok açıştı, kattıdan kattıya oradan beri. Buna kadar narsalardan, demek deydi, özümüzü hiç kaçan apaçımızı, yok ki orka varatından gelip kımıyımızı, her doğru, demek ki kemçiliğimizi, hatayımızı bulsa, orta getirişimizi, hemen her şey maslahat bulup, o şey narsanı yok açıştı, hareket edin. Yakında bir tane narsa buldu, hoşum çıkalım ama, şu vadiydi, devlet tedbirlerimi yurdu. Uyga qaytib tushganda endi meni birinchi tashib ketishadi, men sal yaqinroq o'tirib turaman. Mashina to'xtasa endi kim etdi? Kimdir etdi deb tushganda bir kun seni ko'rmayman. Shunaqa holatlar ham bo'ladi. Shohra qo'shimcha qilaman, agar bir 5-6 kun orada pauzalar bo'lib qoladi, baribir bir-birimizni ko'rmaydigan paytlar ham bo'lib turadi. O'shanda bir-birimizni sog'inib qolamiz. Qachon yana mana shunaqa tadbirlarga boramiz, qachon yana birga bo'lib. Nima demoqchiman, endi bir-birimizga shunaqa yaqinmizki ko'p bo'lsa ham yoqmaymiz, kam bo'lsa ham. Baribir mehr ko'zda deyishadi. Mehr ko'zda, to'g'ri. Baribir insonni mehri bir-biriga o'tadi. Har kuni ko'rsangiz, yana ham bir qadrli bo'lib boraveradi. Endi ijod qotganimizga misol uchun 10 yil bo'ldi. Endi 10 yil birga yurgan odamingizni misol uchun ozgina yo'qotib qo'ysangiz ham boshqacha bo'lib qolasiz-da. Aynan bu savolni berishimga ham sabab bor. Chunki bilam Shohruh, mana Jasur aka, oila qurdingiz, to'g'rimi? Endi baribir oila tashvishlari bo'ladi har bir insonning boshida. Kelinglar mana shu haqida ham to'xtalib o'tamiz. Ya endi oila to'g'risida nima deya olamiz? Bitta gap baribirga yigit kishi oilaning boshini ushlash kerak. Nima deydi? O'sha mas'uliyatni o'z zimmamizga olishimiz kerak. Orzu havas degan narsa bor. Farzand ko'rish niyati bor hammada. O'zimizdan yaxshi nom, yaxshi iz qoldirish niyati bor. Kelajakda yana ummon guruhi tashkil bo'lish kerak. Xudo xolisa balkin. O'shaning uchun albatta oila qurdi, hammasi yana ham o'zgardi. Mas'uliyat his qilish yana ham ko'paydi. Ham oila ham san'at. Ham oila ham san'at ikkalovini nima deydi? Bir tekisda ushlash. Bir tekisda olib ketishga harakat qilamiz. O'ylaymizki, hozircha uddasidan chiqamiz, bundan keyin ham uddalaylik. Xudo xolisa tez kunlarda mana tez kunlarda deya olmayman, endi nasib qilganda o'rtog'imizni ham to'yini qilaylik. Qachon? Asosiy kuni aniqmi? Endi yo'q, aniq emas. Qachon Zohid uylanadi degan savol menimcha hammani qiziqtirmoqda. Bitta aniq javob beraman, chunki o'zim ham hali 100% bilmayman. Endi peshinaga yozilgani, harakat qilamiz. Vaqt soati kelgan. Xudo xolisa. Mana ilk qo'shiqlaringizdan biriga e'tibor qaratadigan bo'lsa, seva beraman deb nomlangan qo'shiq. Bu qo'shiq haqiqatan xalqimiz orasida juda ham hit bo'lgan. Aynan bu qo'shiq eshitishimiz bo'yicha quloqchinda yozilgan ekan. Shu rostmi? Kelinglar mana shu haqida to'xtalib o'tamiz. Seva beraman qo'shig'i ham o'sha kompyuterni mikrofonlarida yozilgan. Bu haqiqat. Shunaqa endi ochiqni aytadigan bo'lsak, u payt unaqa sharoitimiz ham bo'lmagan. Biz bu darajaga yetib kelamiz deb ham o'ylamaganmiz. Shunchaki havas qilib havaskor san'atkor tarzida deymiz ama ijodimizni boshlaganmiz. O'zimiz uchun ijod qilganmiz. Eng avvalambor va omad keldi. Hammaga yoqdi, Zohid yozayotgan qo'shiqni. Niyat, lekin niyat qilganmiz, orzu qilganmiz. Konsertlarni ko'rganda havas qilganmiz, bizga ham nasib qilarmikan. Hamma narsa odamning qalbiga bog'liq ekan. Niyatni toza qilish kerak ekan. Pok yo'l bilan qadamni tashib yurish kerak ekan. O'shanda niyatlarimizga yetishar ekanmiz. Menimcha sizdan fikrlar bor. Shu men ham shu gaplarni gapirmoqchi edim, gapirib qo'ydi. Inson ichini toza qilish kerak birinchi o'rinda. Oldiga qo'ygan maqsadini toza qilish kerak, o'sha maqsadga qarab intilish kerak. Har qanaqa vaziyatda ham qiyinchilik bo'ladimi, chuqurlik bo'ladimi, baland pastlik bo'ladimi, har doim o'sha qo'ygan maqsadiga erishishni niyat qurishga harakat qurish kerak. Hamma narsa aytmoqchi bo'lganingiz, insonni ana shu qalbidagi yaxshi orzu bilan ham ish bitib qolmaydi, unga harakat qilish kerak har doim. Harakat qilish kerak, o'sha narsaga boraverish kerak. Baribir Xudo xolisa o'sha joyiga yetib borasiz bir kun. Shuni shu aytadim, mehnatning tagi rohat. Kun kelib mana shu mehnatlarimiz o'zi. Mana ko'p keyingi paytlarda guruhlarga e'tibor qaratadigan bo'lsa, qanaqadir bir tushunmovchiliklar sababli guruhlar yo'q bo'lib ketayotganini ham guvohi bo'lyapmiz. Bo'ladi. Sizlar deylik, umuman olganda yakkaxon xonanda bo'lganingizda qaysi biringizlar ko'proq mashhur bo'lgan bo'lardi? Agar
zo'r ijodkor qo'shiq yozib beradigan inson bo'lsa, agar o'sha odamdan bu kim bo'lishdan qat'i nazar yaxshi qo'shiqni xalqqa taqdim etaversa, ana o'sha odam men o'ylaymanki, har doim mashhur va el suygan san'atkor bo'lib yuradi. Donolarimizda shunaqa bir so'zlar bor, do'stingni menga ko'rsat, men seni kimligini aytib beraman deyshadi. Chunki mana boya ham ta'kidlab o'tdinglar, bir-birimizsiz, hattoki mana daqiqalarimiz, soniyalarimiz ham o'tmaydi degan fikrlarni ilgari surdinglar. Orangizda kim tashkilotchi-yu, kim birozgina dangasaroq-u, kim ko'proq uyquchi? Kelinglar, fe'l atvorlarimiz haqida gaplashamiz. Endi uyquga keladigan bo'lsak, hamma uyquchi. Yo, uyquchi bo'lib unaqa uyquchi emasmiz, chunki o'zi kech uxlaymiz. Bitta odamni uxlaydigan vaqtini uxlaymiz biz ham. 7 soat uzoq bo'lsa 8 soat dam olamiz. Uyqu g'aflat bosish yo'q. Uyquchilik yo'q. Uxlab qoldi degan gap yo'q. Gap yo'q. Lekin kech qoldi degan gap bo'lishi mumkin. U uyquga bor taqalmaydi. Endi hamma tashkilotchi hammamiz bir yoqadan bosh chiqaramiz. Hamma narsa o'rtada maslahat bo'ladi. Bitta qarorga kelinadi. Keyin o'sha ishni boshlaymiz. Hamma bir xil vazifani bajaradi, faqat qo'shiq yozishdan tashqari. Chunki qo'shiqlarning muallifi bizda Zohid. Sizlar mana san'at yo'nalishida xalqimizga tanildinglar. Umuman olganda san'at bilamiz bu keng qamrovli tushuncha, to'g'rimi? Chunki juda ham sirli. Aynan sizlar yana ham mana shu san'atni rivojlantirish uchun qaysidir oliygohda o'qiganmisizlar? San'at yo'nalishida deylik. Shunaqa insonlar ham bo'ladi, o'qimasdan ana shu sohaning mutaxassisi bo'lishadi. Endi meni o'qigan Toshkent madaniyat kollejini tamomlaganman, madaniy tadbirlar rejissurasi degan fakultetda. Abollarni mutaxassisligiga keladigan bo'lsak, masalan, boshqa hech kim bu san'at sohasiga yaqin yo'lda o'qimagan. Bu hammasi qiziqishdan, intilishdan, ishtiyoqdan kelib chiqqan. Aynan mana shu sohaga yaqin menimcha eng yaqin o'qigan inson faqat menman. Qolgan bolalar o'zim ham bolalikdan san'atga qiziqqanman. Shohruh ham, Zohid ham mana mana shu ijodimizni boshlagunimizgacha 10 yil davomida musiqa qilishni o'rgangan. Ana undan keyin qo'shiq qilishni boshladi. Ungacha faqat o'rgangan. Keyingi kunlarda mana ijodiylarda ketma-ket hit qo'shiqlar xalqimizga taqdim etilyapti. Mana shu 4 yil mobaynida yo'nalishlar ham birozgina o'zgardi, to'g'rimi? Ana oq gulim, boshqa qo'shiqlarni eshitadigan bo'lsak, bunga sabab nima? Nima uchun yo'nalishlaringizni birozgina keskin ravishda o'zgartirdinglar? Qanday javob bor? Endi bitta narsada, bitta odam yozganidan keyinchi ashulalarni sal o'zgartirmasangiz, ular juda ham bir xil bo'lib ketadi. Oxiri borib juda ham mediga tegib qoladi. O'shaning uchun mayli shu ovoz bo'lsa, mayli o'shanga o'xshagan gaplar bo'lsin, lekin sal-sal yo'nalishlar ham o'zgarib tursin ora-orada degan niyatni o'zgartirdik, lekin orqaga ham tashab turamiz hozir. Mana o'zingiz aytasiz, oq gulim. U eskiroq qo'shiqlarimiz aylanishni. Vaqt kelsa, unaqa vaqt kelsa, bunaqa. Aziz yurtdoshlar, Ummon guruhi bilan birozgina qisqa suhbat bo'ldi. Ishonamizki, ularni bugun ko'ngil kechinmalariga va ular haqidagi ma'lumotlarni sizlar uchun taqdim etdik. Demak, ko'rsatuvimiz yakunida Ummon guruhini xalqimizga tilaklar, marhamat. Bugun sizlar bilan oynayi jahon orqali ko'rishib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Barchangizni xonadoningizga tinchlik, fayz va baraka tilab qolamiz. Yuzingizdan, qalbingizdan tabassum, mehr hech qachon arimasin. Yurtimiz har doim tinch bo'lsin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sizlarga ham taklif uchun rahmat. Ijodiylarga omad tilab qolamiz. Yana sizlarni Ruxsor telekanalida kutamiz. Aziz yurtdoshlar, mana shuning bilan ko'ngilga yaqinlarim ko'rsatuvining navbatdagi soniga yakun yasaymiz. Hayotda topganingiz yaxshilik, yo'qotganingiz yomonlik bo'lsin. Hamisha Ruxsor telekanalini kuzatishda davom eting. Omon bo'ling.